Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha reys va avtobuslarimiz yo'lda chiqib ketmoqda. Akalar, kimga shunaqa комфортный, sifatli avtobuslar kerak bo'lsa, ekrandagi ishonchli nomerlarga aloqaga chiqasizlar, akalar. Reyslarimiz по списка bo'yicha. Списка o'qiladi, akalar, kim ism familiyasi bo'lsa chiqadi, aka. Ism familiyasi yo'qlar, значит, кидалlar, akalar. Har xil yolg'onlarga ishonib qolmanglar, akalar. Ekrandagi ishonchli nomerlarga aloqaga chiqasizlar, akalar. Hammasi по-честному, akalar. Tanlovda adashmanglar, akalar. Reyslarimiz har kun kechki soat 9:00 da amalga oshiriladi, akalar. Tanlovda adashmanglar. Eng komfort, eng sifatli avtobuslarimiz. Саша, иди Да, сюда. Tamam Cemil, ben sürüsü. Lan bunu Akbarjonov Hasan. Akbarjonov Hasan. Hasan chaqiryapti. Nazarov Ümit. Bizda hamma narsa, akalar. Не мешайся, аккуратно. Полный по списку. Akalar, yana qaytarib o'tamiz. Manzilimiz, akalar, metro Kotelniki, prямо avtovokzaldan amalga oshiriladigan reyslarimiz, akalar. Tanlovda adashmanglar. Eng ishonchli, eng sifatli avtobuslar bizada, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.